Туугандар, иншалла, иш бүттү. Бүгүнкү кызмат Араванда. Үйүн ээси уже от жакпай туруп эле акчасын санап берди. Устанын териси катыбай туруп ыраазы кылыш керек деп. Үйүн ээсинен Кудай ыраазы болсун. Бүгүнкү кызмат Аравонда болду. Айылдын аты кандай? Тепа Коргон, Бостон айылында. Иншалла, акама сонун кылып печкани жасап бердик. Дуалдан көп сыртка чыкпайт, ушинтип местаны ырастап кеткен экен. Биз материалдарын алып келип, сонун кылып полду расчеттарын, конечно, чыгарып коюп кеттик. Паровоз печкабыз немецкая системада, 3 обороттук, эки үйүнүн ортасына салынган печка. Иншалла, Аравон, Тепа Коргон, Бостон айылында түгөндү. Арка жагында чоң лесообразный духовкасы болот. Ушундай печкаларды мынанын ордуна котел тыгып, радиатор уласа деле боло берет. Эки этаждар болсо, экинчи этажына эки комнатасын жылытса деле боло берет. Буга кайрылуу номерлер 559 62 62 42ге только WhatsApp'тан жазгыла. WhatsApp'тан иланжы болсо телефон чалбай, СМС жазсаңар, иншалла, жооп берип коебуз, потому что телефонго жооп бергенге кичине убактыбыз жетпей атат. СМС жазып койсоңор, иншалла, обязательно жооп берип, очередке катталып коесуңар, иншалла.